Dadasi. Ha. Dadasi. Ha. Yana bir marta, iltimos. Mana, ishga ketishim kerakman. Iltimos, hech bo'lmasa bitta tishli bolamiz uchun. Eh, shu sani yoki bolamizni muchali kuchukda borku. Iltimos. Istiqlik. Eh? Otam, men ishga ketdim. Давай. Yo'q, xotin, man ketdim dedim. Shu bolamiz tug'ilguncha birinchi guruh nogironi bo'lib qolmasam bo'ldi deydi. A, bo'pti, man qo'limdan tishla. Rostdanmi? Mayli. Onangning bir kuchukda tishladi ya. Qo'limni tishlasa, oyog'imni tishlab oldi. Hali bola tug'ilsin, rajjot qilaman. Fireball.